Keyingi savol bu keyingi kunlar ommaviy axborot vositalarida tez-tez tilga olinayotgan bir jihat. Britancha shtammi aniqlash shu darajada qiyin kechdimi? Agar u shunchalik qiyin jarayon bo'ladigan bo'lsa, u boshqa gap. Agar boshqa bir sabablar bo'ladigan bo'lsa, unda aytib beringchi, nima uchun 5 kunda bu kasallikni aniqlash, ya'ni boshlangandan tortib 5 kun ichida kasallikni aniqlash imkoniyati paydo bo'ldi? Albatta biz bu savolga javob topishdan avval Innovatsiya rivojlanish vazirligi huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazi direktori o'rinbosari professor Alisher Abdullayev bilan bog'lanib bu savolga aniqlik kiritib oldik. Unga muvofiq Britancha shtammi genetik usulda aniqlash uchun 5 kun vaqt sarflangan. Bu jarayon ancha murakkab hisoblanib, har bir bosqichni alohida nazorat qilish talab etilgan. Ta'kidlash joizki, ushbu usul, ya'ni maxsus primerlar ilg'or texnologiyalar markazi olimlari tomonidan ishlab chiqilgan va amaliyotda qo'llanilgan. Shu kungacha markaz tomonidan Britancha shtamm mavjudligi ehtimoli bo'lgan COVID-19 virusi bilan zararlangan 33 nafar bemorni namunasi ushbu markazga taqdim etilgan. Birinchi bosqichda taqdim etilgan namunalarni koronavirus RNKsi DNK shakliga o'tkazilgan. Sababi virus RNK shaklida bo'lib, u bilan ishlash uchun uni avval DNK shakliga o'tkazish talab etilgan. Ikkinchi bosqichda real time PCR reaksiyasi yordamida Britancha shtammi marker mutatsiyasi skriningi o'tkazilgan. Bu usul ham bevosita mana shu markaz olimlari tomonidan ishlab chiqilgan bo'lib, ilk bor bu o'tgan yilni yoz oylarida bemorlarda tahlillardan o'tkazilgan. Bir paytning o'zida bu usulni optimallashtirishga to'g'ri kelgan. Negaki takror tajribalar o'tkazish orqali asosiy maqsad xatolikka yo'l qo'ymaslik bo'lgan. Aynan mana shu bosqichda biz shubhali namunani aniqladik. Ammo namunada Britancha shtamm borligini isbotlash uchun biz bir necha marotaba tahlillar o'tkazdik, deydi ushbu rahbar o'rinbosari. So'ngra namunalarni sekvenlashga, ya'ni genlarni ketma-ket DNK ketma-ketligi bo'yicha aniqlashga tayyorgarlik ko'rilgan. Buning asosida genom uchastkalari sun'iy sharoitda ko'paytirilgan. Va mana shu jarayon juda ham qiyin hisoblanib, buni bir necha marotaba aytaylik qo'l yordamida amalga oshirishga ehtiyoj bo'lgan. Keyin esa DNKni qayta ishlangan, tayyorlangan bo'laklari apparat sekvenatorga joylanib, bevosita genetik tahlillar o'tkazilgan. Sekvenlash ishlari maxsus Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan gen analizatorlarda amalga oshirilgan. Mazkur uskuna markaz tomonidan bir necha oy avval aynan koronavirusning genetik ketma-ketligini aniqlash maqsadida xarid qilingan va ishlatib ko'rilgan. Britancha shtammini aniqlash uchun virus shtammini kodlangan hududi mutatsiyalarga va S gen mutatsiyalari maqsadida uchastka sifatida tanlab olingan. Shu o'rinda mutaxassislar bir emas, bir necha mutatsiya uchun alohida tahlillar o'tkazganligini bizga ma'lum qilishdi. Albatta, bu sinovlar respublikamiz uchun ilk marotaba amalga oshirilganligi uchun albatta birmuncha vaqt talab qilgan va xatoga yo'l qo'yishga umuman aytaylik asos qoldirmaslik bu asosiy maqsad qilib olingan. Uchinchi bosqich, mana shu uchinchi bosqich bu so'nggisi hisoblanib, unda olingan natijalar kompyuterda qayta tahlildan o'tkazilgan va xalqaro ma'lumotlar bazasida joylashgan genetik ketma-ketlik bilan solishtirib ko'rilgan. Natijada Britancha shtammga xos bo'lgan qator mutatsiyalar borligi tasdiqlangandan keyin undan keyingina Sog'liqni saqlash vazirligiga Britancha shtamm aniqlanganligi to'g'risida xabar berilgan.